Koronavirus balosi sabab mamlakatimizda kasallikdan vafot etganlar soni eng dahshatli raqamlar bo'lib ko'rinadi. Shu kungacha 1263 nafar fuqaro virus qurboni bo'ldi. Ammo yana boshqa statistika ham borki, afsuski, o'lim bilan bog'liq holatlar nisbatan ko'proq. O'zbekiston yo'llarida joriy yilning o'tgan 9 oyida 1700 nafarga yaqin fuqaro hayotdan ko'z yumgan. Albatta ushbu raqamlardan o'zingiz tegishli xulosa chiqarasiz. Respublikamiz yo'llarida yuz berayotgan dahshatli avariyalar mana shunda yuzda begunoh insonlarning bevaqt hayotdan ko'z yumishiga sabab bo'lyapti. Aybdorlar esa albatta yo'l harakati qoidasini yetarlicha bilmay rulga o'tirayotganlar, tezlikni me'yoridan oshirib haydayotganlar va afsuski ularning asosiy qismi yoshlardir. İctimai tarmoqlarda poytaxt yo'llarida tezlikni soatiga 230 kilometrga oshirgan yoki bo'lmasa yo'l patrul xizmati xodimlarini mensimasdan ularga qarama-qarshi mashina boshqargan videolar tarqalgan edi. O'ziga to'q oilalarning erkatoy farzandlari bo'lgan bu yigitchalarning ayrimlari 17 yoshda va mashinani boshqarish huquqini beruvchi prava, ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ham ega bo'lmagani aniqlandi. TikTok ijtimoiy tarmog'ida Toshkent shahri hududida yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlangan shaxslarning videosi keng tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Shuningdek, jamoatchilik tomonidan bu kabi xatti-harakatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan keskin tanqid va e'tirozlar bildirildi. Mazkur video material bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga kelib tushgan shikoyatga binoan o'rganish ishlari olib borildi. Natijada ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan shaxslar nomiga aniqlik kiritildi. Jamiyatda o'rnatilgan talab va qoidalarni mensimay, fuqarolar hayotini xavf ostiga qo'ygan bu shaxslar endigina 17 va 18 yoshni qarshi olgan 6 nafar fuqaro bo'lib chiqdi. Qanaq mashina haydovat mashinalar qilibdi? Captiva. Aha. O'zingiz so'zlab bera olasizmi? Haydovat bo'lamni bitirdim. Endi agar o'zim so'rab, bu joyga, normal joyga so'rasam, agar bagajingizga ruxsat beradi bir xil bir xillar degan. Haydovchilik guvohnoma qachon o'qimoqsiz? Yaqinda, 1-2 oy qoldi. Neçə yaşda olan haydovchilik guvohnoma bilasizmi? 18 yaşda. Siz neçə yaşsınız? 17. Kim sizə ruxsat, kim hüquq verdi ki, küçədə yol hərəkətini qopal, qoidabuzarlıqdan sodir qilishga ketmək edən? Bilmədim. Bu yerdə prosta maşını kam, adam kamlığı üçün biz şunaqa yürgənmiz. Etdim mən indi yaşlıq qıb qoyğanman. Uzr sorayman. Hop, mən etotganım doğru, olğanman. No, mən bittə hamma videonu ham olmaganman-da. Şuna etmək, çünki mən Şatta 10-15 dedi kurası, şundan 10-15 deden gizet 5 tersim uzun bakıyorum ben, böyle. Şatta siz baktıyorum, toktatsız bakarım, hadi yürü çıkma, oturuyun dedim. Bunlar da yaşlı yıkıp koyuyorum zaten, okey. Ma'lum bo'lishicha, internetda shoshuv ko'tarib, qo'shtirnoq ostida qahramonlik ko'rsatgan bu yigitlarning ba'zilari haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Bu yigitlar avtomobilni qayerdan oldilar? Nahotki ota-onalar haydovchilik guvohnomasi yo'qligini bila turib, o'z farzandiga mashinasini ishonib topshirgan bo'lsa, bordi-yu shunday ekan, ota-onalik mas'uliyati qayerda-yu, javobgarlik degan tushunchalar qayga yo'qoldi? Kattalar shu ahvol bo'lsa, yoshlardan nima kutish mumkin? Xato o'zi ota-onadan o'tgandi. Teyda orqasi bizdan o'tgan xato. Situatsiya bo'lgandan keyin ertasiga kim shtraf plashetka yopib ketdi. Yozgan yozdi-ku o'g'lim. O'shandan keyin biz mashinani bermay qo'ydik. Jazo sifatida. Jazo endi ham prava olish kerak edi. Pravasi yo'qligi uchun. Masalan, shtraf plashetkaga nima yopib ketdi? Pravasi yo'qligi uchun. Nesvirshin o'sha. Endi hozir o'qiyapti, mana shu oy xato xolis pravasini oladi. Mana bu videoda ko'rinib turibdiki, haydovchi o'z xatti-harakatlarini atayin sodir etmoqda. E'tibor bering, yo'l chetida yo'l patrul xizmati inspektorining mashinasi turibdi. Qoidabuzar maxsus mashina va uning ichidagi xodimga nisbatan bepisandlik bilan harakat qilmoqda. Balki bu qoida buzishga kirmas dersiz, ammo organ xodimiga nisbatan mensimay qilingan ishligi kaftdek namoyon. Siz nima u mashina olib chiqib ketursiz, xohlagan mashinani tegishli hujjatsiz boshqarursiz. Bu davlatning qonunlarini pisand qilmaysizmi siz? Qilamiz. Qachon qilasiz? Shu prava olgandan keyin. E'tiboringizni navbatdagi videoga qaratamiz. Mashina egasi yo'l patrul xizmati xodimlarining qonuniy talablarga bo'ysunmasdan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanmoqda. Bu ham yetmaganidek, jarayonlarni video tasvirga olib, TikTok ijtimoiy tarmoqining sahifalariga joylashtirgan. Har bir video holatda haydovchi mashina boshqara turib, o'z ishini telefon kamerasiga tasvirga olgan va ommaga tarqatgan.
Instagram'da video korup, şan zah koramaz, gelipte. Migalkale ornat maşinem ge, yürüdüm ki sal küçük günde otup, straf plaşet ki ki apkeçiyen. Şunlar. Anakide, biz de komik bağlandım çünkü apkeçiyen ki straf plaşet ki de ayım apçıktıla, şu apçıkellerden ki şu migalkale ne geçip taşadı. Tezlikni qarang. Manaman degan tajribali haydovchi ham spidometrdagi bu raqamlardan hayqadi. Chunki bunday tezlikning oqibati qanday yakun topishini yaxshi biladi. Qoidabuzarlar radar yoki yo'l patrul xizmati xodimlarini chalqatish uchun mashina davlat raqamlarini mato bilan berkitib harakat qilganlar. Bunisiga nima deysiz? To'yib ketilgan to'g'ri. Bo'shga ketilgan. To'g'ri. Katta skorsiya tan olaman, katta skorsiya ketilgan. Nomerlar yo'q qolingan. Siz qaysi mashinamiz? Maşınımızız. Tezde kayın, yüzde kod degen. Neçe? 130. Tepede radaran var, 300 mi radar gelmiş mi? Nomer yapılıyor. Demek bitti Sardar isimli haydovchi. Haydovchi. 3'te. 3'te avtoluğunu harfıl kümde, harfıl kualette başkargen. Kanaka başkargen. Karama karşı hareketlengen, tezdeki cüdeyen banan bogen. Ondan taşkara devlet rakam belgesi yok bogen. Hiç kanaka haydovchilik guvohnomasi ham yo'q bu yigitda, hech hujjatlari bo'lmagan. Necha yosh ekan bu yigit? Bu yigitimiz dog'asi 17 yosh ekan, 17 yarim yosh. Shuningdek, yuqoridagi holatlarda ishtirok etgan barcha avtotransport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Videolarni tasvirga olib, TikTok ijtimoiy tarmog'ining sahifasiga joylashtirgan fuqarolar va transport vositalarining egalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi.